Diqqat qidiruv. Xo'jaobod tumani Navoiy mahalla fuqarolar yig'ini Obi hayot ko'chasi 10-uyda yashovchi 2006-yilda tug'ilgan Xoldirali va Barnoxon Baxtiyorjon qizi 2023-yilning 7-dekabr kuni soat 11:30 lar atrofida yashash uyidan chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch raqamiga yoki Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limining 74 741 13 28 93 505 21 21 33 478 00 00 93 254 54 54 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Xoldirali va Barnoxon Baxtiyorjon qizining topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Qizim Xoldirali va Barnoxon uyda sim kart olaman deb 7-dekabrda chiqib ketgan. Shu bilan bedarak yo'qoldi, bolam topilmadi. Bolam topilishiga yordam so'raymiz. Barnoxon qizim, ko'r ekanmasang jonim bo'lardi, qayt. Qayt bo'lsang qayt bo'lardi, keladi o'ziga qayt.